Uka, men olov g'ursinman. Men bilan ketasan endi. 2000 tagilar. Men bilan ketasan, uka. Uka. Yig'lasang ham bo'lmaydi, uka. O'g'il bolaga o'xshab qaltiramay tur. Ko'zimga qarab faqat. 5000 tagilar. Bor, 5000 ta nechi pul? 5000 ta nechi pul? 500 000 bormi, uka? Nima? Ha, bir pechat. Uyingdagilar bermasachi? Beradi. Nimaga deyapti chiqasan? Dada, pul bering deydi. Nimaga deydi? 500 000 ko'p bu deydi. Bera oladi indamay. Bola o'g'risi gap chiqaman deysan. Yo'q. Unda men sotib qo'yaman. Unaqa demayman. Unda men sotib qo'yaman. Unaqa demayman. Mana o'zim 5000 bering, lazer olaman deyman. Keyin sizga beraman. Ha, lazerni olmasdan menga berasan, a? Xo'p. Uka, hozir 5000 ni olasan mendan. Lazer olib, kechqurun meni ko'zimga solasan, bo'ptimi? Bo'ptimi dedim. Solasan ko'zimga. Yo'q. Hazillashdim. Opa.